ayol kishiga nima kerak oilada shirin so'z kerak yigitlar muomalani birinchi oiladan boshlaylik ota onaga ham yaxshi muomala qilamiz aka uka opa singillarga ham qo'ni qo'shnilarga ham ko'chada do'stlarga ham lekin ayolimizga qattiq gapirib qo'yamiz xuddi bir mensimagandek e kimnidir aziz farzandiku axir uni bitta farzand tuqqan bo'lsa ham poyi jannat bo'lib bo'lgan insonku axir onaku axir yigirma yosh bo'lsa ham onaku xotin nima bu xizmat qiladigan xizmatkor mardikor <laughs> qulmi unga qullarcha muomala qilinishi kerak bo'lgan